بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Muamma ve kelişme uçililerden kıylan uçu aileler nomli dersimizi devam ettiremiz. Aldıngi derslerimizde bir kança muammalarını örgengen bulduk ve o muammalarını yeçimleri kanday bolişliğini hem örgengen bulduk. Allah subhanehu ve ta'ala bu örgengen derslerimizi üzerimizi ıslah kılıçlikke, ailelerimizi ıslah kılıçlikke ve ailelerimizdeki muammalarını köterişlikke sebep kısın. Allah subhanehu ve ta'ala'nın yardımıya, Allah Teala'nın tevfikiye, Allah Teala'nın ıslah kılışlığına muhtaçımız. Elbette Allah Teala bizlerini ıslah kıladı. Elbette Allah Teala bizlerini düzeltedi, kalplerimizi muvaffak kıladı. Madem ki Allah Teala büyürgen işlerini biz kılaydıgın bulsak. Kaçan Allah Teala büyürgen işlerini biz kısık, Allah Teala tamamen hareket kısık, Allah Teala bizlerini ıslah kıladı. Allah Subhanehu ve Teala özünü razılığını tapışlık için bir kança emellerini bizlerge buyurdu. Bizlerini bir kança emellerge buyurdu. Bizlerden bir kança işlerini talep kıldı. Şu işlerini biz kılaydıgın bulsak, Allah Subhanehu ve Teala bizlerini köp yakşılıkke muvaffak kıladı. Şu hayatını özü de, dünya hayatını özü de Allah Teala köp yakşılığını beredi. Baht beredi, saadet beredi, selametlik beredi, kalplerimizi hatır cemliğine kıladı, kalplerimiz daim hatır cemliğine buladı. Allah Subhanehu ve Teala'nın buyruklarını kılaydıgın bulsak. Ve ölgenimizden kegin her bir ceset öledi, her bir nefs, her bir can öledi. Ölgenimizden keyin Allah Teala misli körülmegen nimetlerini, yaxşiliğini bizler gibi bere. Şu sebepten biz baxtını Allah Teala büyürgen nerselerini kılıçlığıyla izleşliğimiz gerek. Adamlar daim baxtlı buluşluğunu haklıymen, baxtlı yaşaşlığını haklıymen, baxt yolları kayırdıyken, kanday kısım baxtlı bularken ben, de baxt yolunu, baxtını izlep yürüdü. Dünyadaki barcha odamlardan so'rasiz, nimani xohlaysan desiz, baxt xohlayman deydi. Baxt tomon harakat qilyapman. Hamma odam baxt xohlaydi. Baxtimni izlayapman deydi. Baxt yo'lida harakat qilyapman deydi. Hammasini gapi shu. Lekin hammasini o'zini tushunchasi bor, o'zini falsafasi bor, o'zini nazariyasi bor. Lekin haqiqiy baxtni beruvchi yo'l islomda ekanligini Allah subhanahu wa ta'ala'nın buyruklarını kılıçlığıyla ekelliğini köp insanlar düşünmeyin, köp insanlar bilmeyin. Baxt bu Allah subhanahu wa ta'ala'nın buyruklarını kılıçlığıyla. Şunun için selef salihiller daim Allah ta'ala'nın buyruğunu kılıçlığı bilen ular rahatlanıp, lezzetlenip yaşadı. İbrahim ibn Adham rahimahullah etkerleri dedik. لَوْ يَعْلَمُ الْمُلُوكُ وَأَبْنَاءُ الْمُلُوكُ مَا نَحْنُ ف۪يهِ لَجَالَدُونَ عَلَيْهِ بِالسُّيُوفِ Eğer bizler türgen holatni podshohlar va podshohlarning farzandlari, bolalari bilganda edi, bizlardan shu holatni olishning uchun bizlarga qilichlar bilan kurashar edi deganlar. Qarang, Ibrohim ibn Adham rahimahullohning gaplariga e'tibor bering. Ibrohim ibn Adham lazzat bilan yashagan, rohat bilan yashagan. Ular baxtli bo'lib yashagan. Podshohlar ham baxtni oqtarib yashaydi. Podshohlarning avlodlari, bolalari ham baxtni oqtarib yashaydi. Baxtli bo'lamiz deydi. Rohatni xohlaydi, qalbim xotirjam bo'lsin deydi. Maza qilay deydi. Agar bizlarni holatimizni ular bilganda, bizlar topgan lazzatni topganda, bizlar topgan baxtni topganda, ular bizlarga qarshi kurashar edi. Bizlardan olishnik uchun, shu baxtni, shu lazzatni, biz topib turgan lazzatni olishnik uchun deydi. Alloh subhanahu va taolo oyatda va ammallazina suidu fa fil jannati xolidina fiha. Ammo baxtli insonlar fa fil jannati xolidina fiha. Jannatda ular abadiy qoladilar. Baxtli insonlar jannatda abadiy qoladi. Va ammallazina suidu deydi. Suidu degani baxtli odamlar deydi. Baxt saodatni topgan odam. Demak, bu oyat bizga baxt saodat tushunchasi nimada ekanligini o'rgatadi. Oyatni ozgina biz ma'nosiga e'tibor beradigan bo'lsak, baxt tushunchasi nimada ekanligini bu oyat bizga tushuntirib beradi. Baxt tushunchasi bu Alloh taoloning buyrug'ini qilishlik.
Allah taolani jannatiga, Alloh taoloni misli ko'rilmagan ne'matlarga ega bo'lishning uchun nima qilishlik kerak? Alloh subhanahu va taoloning kitobi Qur'oni Karimga ergashishlik kerak. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni izlaridan borishlik kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni siyratlarini o'qib, o'rganib, Rasulullohga ergashishlik kerak. Rasulullohning xulqlarini o'rganib, Rasulullohning xulqlaridek xulqli bo'lishlikka harakat qilishlik kerak. Mana shunda insonlar baxtni topadi. Shu baxtli insonlar shu baxt saodatni qo'lga kiritgan insonlar fafil jannat xolidina fi jannatda abadiy qoladi. U jannatdan chiqmaydilar, abadiy qoladilar, u joyda mazza qilib yashaydi. Shu baxt tushunchasi bo'lishi kerak. Har kim o'zini tushunchasi bilan, o'zini falsafasi bilan tushunmasligi kerak. Balki albatta har bir narsani o'zini ko'rsatmasi bor, o'zini to'g'ri ko'rsatmasi bor. Biz o'sha ko'rsatmasi bilan tushunishligimiz kerak. Hamma odamni har xil tushunchasi bilan emas, to'g'ri bizni dinimiz o'rgatgan, haq dinimiz o'rgatgan va Robbimiz tomonidan ko'rsatilgan to'g'ri tushuncha bilan, to'g'ri ko'rsatma bilan biz bu narsalarni bilishligimiz kerak. Shunda biz to'g'ri haq bo'lgan yo'lni topamiz va haq yo'ldan yuramiz va haq bo'lgan amalni qilamiz va haq bo'lgan joyga qarab ketamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni baxtli insonlardan qilsin. Alloh taolo bilan baxtli bo'lgan, Allohning rasuli bilan baxtli bo'lgan, dini bilan baxtli bo'lgan, islomi bilan baxtli bo'lgan, islomiga amal qilishlik bilan baxtli bo'lgan, iymoni bilan baxtli bo'lgan insonlardan qilsin. Oiladagi muammolarni o'rganayotgan edik. Mana shu muammolardan yana, ya'ni jiddiy, ba'zan jiddiy muammolarga olib boradi bu muammo. Hattoki aka-ukalar bir-biri bilan urushnikkacha olib boradi. Hattoki Alloh saqlasin, Alloh taolo bu holatlarni ko'rsatmasin, aka-ukalar bir-birini o'ldirishnikkacha olib boradi. Mana bu muammolar. Ota bilan o'g'ilni o'rtasida janjal chiqishligiga olib boradi. Aka-ukalar, opa-singillar bir-birini yomon ko'rishligiga olib boradi. Bu muammo. Bu xatarli bo'lgan muammo. Shuning uchun biz bunaqa muammolarni chiroyli hal qilishligimiz kerak, chiroyli bartaraf qilishligimiz kerak. Shu muammolardan mana mayit qoldirgan, meros qoldiruvchi, meros beruvchi qoldirgan narsalarni adolatsizlik bilan taqsimlashlik. Mayitdan qolgan, vafot etgan insondan qolgan molni adolatsizlik bilan taqsimlashlik. Bu taqsimotda adolat qilmaslik. O'lik odam o'zidan mol qoldiradi, pul bo'lishi mumkin. Mol deilganda endi molni ichiga pul ham kirib ketaveradi yoki bir tijorat ish qilgan bo'lsa, o'sha tijoratda qilgan topgan pullari, o'sha tijoratdagi abarotdagi darsmoydagi narsalari, buyumlari, kiyim-kechak sotgan bo'lsa, kiyim-kechak bo'ladi yoki boshqa narsalar va hokazo. Yoki yana boshqa ishlarni qilgan. Shu ishlarda uning puli bor. Yoki mato bor yoki ko'chmas mulklari bo'lishligi mumkin. Shu narsalarni vafot etgan inson qoldiradi. Yoki shunga o'xshash narsalar yana sayyora qoldirishligi mumkin, mashina qoldirib ketishligi mumkin va hokazo. Alloh subhanahu va taolo o'likdan qolgan narsani taqsimotini bandalarga topshirmadi. Balki o'zi Alloh taolo taqsimotini o'zi Alloh subhanahu va taolo bajardi. Alloh taolo buni o'zi amalga oshirdi. Kim nimani olishni kerak ekanligini Alloh subhanahu va taolo bizlarga o'zini kitobida Qur'oni Karimda ochiqlab berdi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham hadislarida Alloh subhanahu va taolo tomonidan bo'lgan buyruq asosida bizlarga bu narsalarni o'rgatdilar. Chunki agar bu taqsimot bandalarga qolib ketadigan bo'lsa, insonlarga qolib ketadigan bo'lsa, insonlarning o'rtasida adolatsizlik bo'ladi va bu yomonlikka olib boradi. Xunuk ishlarga olib boradi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo har bir meros oluvchini, merosxo'rni haqqini Alloh taolo o'zi bayon qilib berdi. Bu narsalar ko'rsatadiki, demak, bu ishga chiroyli yaxshi yondoshlik kerak, adolat bilan, ya'ni Alloh subhanahu va taolo buyurgandek, mayitdan qolgan molni taqsimlashlik kerak. Adolat qilinmaydigan bo'lsa, adolatsizlik qilinadigan bo'lsa, buni oqibati aytganimizdek, aka-ukalarni bir-biri bilan urushnikiga olib boradi. Otaga nisbatan farzandlar yomon xayolda bo'ladi, yomon fikrda bo'ladi, otasini yomon ko'rib qoladi. Agar o'lishidan oldin ba'zi farzandlarini taqsimotda afzalroq qiladigan bo'lsa, ba'zi farzandlariga ko'proq berib ketadigan bo'lsa, ba'zi farzandlariga ozroq beradi, o'ziga yaqinroq bo'lganini yoki uyda qolganini afzal ko'radi-da, unga ko'proq narsani qoldirib ketishga harakat qiladi. Va buni natijasida boshqa farzandlarni o'sha ukasiga nisbatan yoki akasiga nisbatan adovati paydo bo'ladi va otasiga nisbatan ham adovati paydo bo'ladi. Alloh saqlasin. Shu sababdan bu albatta adolat bilan bajarilishi kerak.
o'limdan oldin ba'zan ba'zi otalar o'zini molini taqsimlashlikka harakat qiladi. To'g'ri, o'zi o'lishdan oldin taqsimlaydigan bo'lsa bu meros bo'lmaydi. Chunki hali o'lgani yo'q. O'lsa keyin taqsimlanayotgan narsa meros deyiladi. O'lishnikdan oldin ajratib beriki, urush janjal bo'lmasin deb agar taqsimot qilayotgan bo'lsa, buni hiba deyiladi, ya'ni hadiya deyiladi. Farzandlariga bo'lib beradi. Masalan, ikkita o'g'li, ikkita qizi bo'lsa, shularga keyin bo'lib beray deydi. Shunda adolat qilishniki kerak. Adolat qilgan holatda taqsimotni qilishniki kerak. Agar hadiya berayotgan bo'lsa. Hattoki yosh bolalariga ham, farzandlariga, kichkina farzandlariga ham hadiya berishnikda ularga pul beradi, ularga biror narsa olib berishniki mumkin. Shu narsalarda ham adolat qilishniki kerak. Doim ota, doim ona farzandlarining o'rtasida adolat qilishniki kerak. To'g'ri, qalbda ba'zi farzandini yaxshi ko'rishniki mumkin. Ba'zi farzandiga mehri ko'proq bo'lishniki mumkin. Masalan, kichikroq farzandi bo'lsa, o'shani ko'proq yaxshi ko'radi ota-ona. U qalbda ishi, u haqda u javobgar qilinmaydi. Lekin zohirda bolalarning o'rtasida albatta u adolat qilishniki kerak. Ularni ba'zisini boshqalardan ustun qilmasligi kerak. Boshqa farzandini zarar ko'rishligini evaziga. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu dan kelgan, u kishiga otalari ba'zi narsalarni bergan. Nu'man ibn Bashirga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam otalariga aytganlarki, "Af'alta hadha biwaladika kullihim?" Bu ishingizni farzandlaringizni barchasiga qildingizmi? Ya'ni Nu'manga bergan narsangizni boshqa farzandlaringizga ham berdingizmi? Deganlarida Nu'man ibn Bashirning otalari Bashir la deb javob bergan. Yo'q degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda aytganlarki, "Ittaqulloha va'dilu fi avladikum." Allohga taqvo qilinglar va bolalaringizning ichida adolat qilinglar. Bolalaringizning o'rtasida, farzandlaringizning o'rtasida adolat qilinglar degan. Keyin Nu'man ibn Bashirning otalari qaytib narsani olib, Nu'man ibn Bashirdan bu narsani qaytarib olgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam adolatga buyurganlaridan keyin ba'zi rivoyatlarda bunga o'xshash narsani hamma farzandingizga berdingizmi deganlar. Yo'q deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni bu narsaga guvoh qilmang. Meni zulmga guvoh qilmang deganlar. Demak, buni javr deb aytganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Fa inni la ashhadu ala javr deganlar. Men javrga, ya'ni zulmga shohid bo'lmayman deganlar. Guvoh bo'lmayman deganlar. Qarang, buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zulm deyapti. Zulmning turlari juda ham ko'p. Zulm juda ham ko'p turli bo'ladi. Shu zulmning turlaridan biri farzandlarning o'rtasida adolat qilmaslik. Bir farzandiga beraveradi, beraveradi, boshqasi qolib ketaveradi, qolib ketaveradi, boshqasiga bermaydi. Inson adolat qilishniki kerak. Alloh subhanahu va taolo adolat qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh taolo zolimlarni yaxshi ko'rmaydi. Zolimlarning ishiga Alloh taolo dunyo va oxiratda baraka bermaydi. Zolim faqat birovni urayotgan zolim emas, birovni molini tortib olayotgan zolim emas. Zolimlar ko'p bo'lishligi mumkin. Ota zolim bo'lishligi mumkin, farzandlarining o'rtasida adolat qilmasdan Alloh saqlasin. Er zolim bo'lishligi mumkin, ayollarning o'rtasida adolat qilmasdan. Boshliq zolim bo'lishligi mumkin, qo'lini ostidagi xodimlar, ishchilar bularning o'rtasida adolat qilmasdan. Rahbar zolim bo'lishligi mumkin, fuqarolarning o'rtasida adolat qilmasdan. Zolimlar juda ham ko'p bo'ladi. Zulm bu qiyomat kuni zulmat bo'ladi. Az-zulmu zulmatun yawmal qiyama. Zulm qiyomat kuni qorong'ulik, zulmat bu. Alloh saqlasin. Bu zulmatga tushib qolishingdan Alloh saqlasin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doim zulmdan ogohlantirganlar, zulmdan qaytarganlar, zulmga tushishingdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doim qattiq qaytarib kelganlar. Bolalarning o'rtasida adolat qilishni kerak. Hiba qilayotganda ham, hadiya berayotganda ham ularga to'g'ri, ba'zan biri bir narsaga muhtoj bo'ladi, boshqasi muhtoj bo'lmaydi. Muhtoj bo'lgan narsasini muhtoj bo'lganiga olib beraveradi. Bu boshqa narsa, lekin hadiya qilayotganda, berayotganda ularni o'rtasida adolat qilishni kerak. Katta bo'lgandan keyin vafot etishidan oldin ota taqsimot qilib beradi. Shunda adolat qilmasa, hattoki bu adolatsizligi sababli farzandlarining o'rtasida ham bir-biriga nisbatan adovatni paydo qiladi. Chunki inson o'ziga adolatsizlik qilingandan keyin kim unga adolatsizlik qilsa, o'shani yomon ko'rib qolaveradi. Insonning qalbida bor narsa. Xohlamasa ham yomon ko'rib qolaveradi. Chunki insonning fitrati, tabiati adolatsizlikka qarshi. U gapira olmasligi mumkin, uni izhor qilib ko'rsata olmasligi mumkin, lekin qalbida qolaveradi. Ko'pincha qizlar mahrum qilinadi. Qizlar merosdan mahrum qilinadi. Qizlarga berilmaydi. Otadan mol qolgan, ancha pul qolib ketgan, qizlar turmushga chiqib ketgan, bu qizlarga berilmaydi. Bizda jamiyatda bunga o'xshash holatlar juda ham ko'p. Qizlar mahrum qilinadi ko'p narsada. Qizlarga berilmaydi. Turmushga chiqib ketgandan keyin bo'ldi u. Tamom, u go'yoki oila a'zoligidan u chiqib ketgandek.
Go'yoki bu oilani a'zosi emas. Shunaqa muomala qilinadi. Ularga hech narsa berilmaydi. O'g'illar o'zlari bo'lishib oladi. Ko'pincha yana kichkina farzandga ko'proq narsa beriladi. Kichkina farzandni uyda qoldiriladi, uy ham kichkina farzandga, mashina ham kichkina farzandga. Yana boshqa narsalar bo'lsa, tijorat ham, dadasining tijorati bo'lsa, biznesi bo'lsa, ishlab chiqarishi bo'lsa, u ham kichkina farzandga qolib ketgan. Bular hammasi zulm bo'ladi. Adolatsizlik. Qizlarga bermaslik, kichkina farzandga berib turib, katta farzandlarga, o'g'illarga bermaslik. Shunga o'xshash narsalar hammasi zulm bu. Hammasini teng ko'rishnik kerak, teng bilishnik kerak. Otani molimi u, otani o'zini molimi? Demak, farzandlarga taqsimot qilayotganda, xiba qilayotganda, hadiya qilayotganda albatta ularni o'rtasida adolat qilishnik kerak. Ba'zan vasiyat qilayotganda mayit kasal bo'lgan holatida o'limidan oldin vasiyat qiladi. O'zi shariat hukmi bilan uni vasiyati molini 3dan 1ini ziyodasiga o'tmaydi. 3dan 1ini ziyodasiga o'tmaydi. Mana shunda bolalarga, farzandlariga zulm qilishlik maqsadida molini boshqa odamlarga nima qilib yuboradi? Vasiyat qilib yuboradi. Boshqasiga yozib beradi, qo'l qo'yib beradi. Shuna qilib birovlarga molini o'tkazib yuboradi. O'zini farzandiga bermasdan, bolalarga bermasdan yoki ba'zilarga berib turib, qolganini boshqasiga vasiyat qilib yuboradi. O'zi aslan otadan qolayotgan otani molini olishnikka, otadan qolayotgan narsalarni olishnikka haqlik birinchi o'rinda uni farzandlari, uni o'g'illari, uni qizlari. Bular olishnik kerak. U ba'ziga beradi ba'zan, keyin qolganini boshqasiga yozib yuboradi. Qo'l qo'yib boshqasiga o'tkazib yuboradi. Bu nima bo'ladi? O'zini farzandiga zulm bo'ladi. Alloh saqlasin. Yoki farzandlarga umuman hech narsa qoldirmaydi. Farzandlarning o'rtasida janjal bo'lgan bo'ladi, urush bo'lgan, to'palan, shu sababdan farzandlariga hech narsani qoldirmaydi yoki farzandlar otani hayotini oxirida otaga yaxshi qaramagan bo'lsa, xizmatini qilmagan bo'lsa, ota-onasini tashlab qo'ygan bo'lsa, bu farzandimga qoldirib ketadigan narsam yo'q deydi. Pulini, joyini, uyi bo'lsa, uyini, mashinasi bo'lsa, mashinasini boshqalarga, unga qaragan, shularga o'tkazib yuborishligi mumkin. Bular hammasi shariat yo'lidan uzoqlashnik, shariat yo'lidan chiqishlik. Doim biz shariatimizga qaytishligimiz kerak. Taqsimotlarda, pullarni bo'lishlikda hammasi. Hozirgi kunda mana ko'p bo'layotgan, jamiyatda bo'layotgan adolatsizlikdan bir ayol turmushga chiqsa, o'sha turmushga chiqqan joyda yashaydi. Bitta, ikkita, uchta farzand ko'radi-da, eri olamdan o'tadi, vafot etadi. Eri vafot etgandan keyin u eridan qolgan joy bor, u joyda yer bor, ba'zan ishlab pul topib bir narsalarni olgan bo'ladi. Shu narsalarni hammasidan erini aka-ukalari, bu xotinni va bolalarni mahrum qilib, uydan chiqarib o'ziga oladi-da, buni dadasini uyiga, onasini uyiga jo'natib oladi. Bu bechora hech narsa olmaydi. O'zini eridan qolgan joy bo'ladi, uy bo'lishi mumkin, pul bo'lishi mumkin, tijorati bo'lishi mumkin, yeri bo'lishi mumkin va uni qo'lida 2-3 ta farzandi bo'ladi, o'sha o'tib ketgan eridan qolgan. Bularni ko'tarib, bularga ham bir narsa berilmasdan, bularga ham zulm qilinib, erini aka-ukalari, opa-singillari tomonidan olib, bu bechorani chiqarib yuboradi. Uni o'sha azasi tugagandan keyin uyga qarab u ketadi. Ba'zan uyiga ham sig'dirilmaydi. Uyga borgandan keyin u joyda akasi bo'ladi, ukasi bo'ladi, oilasi bilan yashayotgan bo'ladi, kennayasi bo'ladi. Sig'dirmaydi. Bu narsani bir nechtasiga guvoh bo'lib ko'rib turibmiz. Qancha shunaqa ayollar erini uydan chiqib ketgan, eri vafot etgandan keyin u joyda hech narsa unga berilmagan, bolalarga ham berilmagan, otasini uyiga kelgan, otasini uyida ham hech narsa berilmaydi. Go'yoki bu uydan chiqib ketgan, oldin chiqib ketgan bo'ldi. U uyda uni haqqi yo'q. Otasini oldida yashashlikka, onasini oldida turishlikka uni haqqi yo'q. Yoki yashatilsa ham, o'sha joyda tursa ham qiyinchilik bilan turadi. Doim unga qovoq solingan, doim unga yomon muomala qilingan, shunaqa muomalani ko'radi. Bu hammasi shariatimizga zid bo'lgan ishlar bo'ladi. Bizning dinimiz bunaqa ishlardan, bu urf-odatlardan kelib chiqayotgan bunaqa zulmlardan hammasidan pok. Ayol kishiga bunaqa muomala qilishlikdan hammasidan bizning dinimiz pok. Otasini uyga kelgandan keyin u eri o'lib qolib yoki ba'zan eri o'lmasa ham ajrashib ketadi ba'zan. Ajrashib ketib otasini uyga kelib qoladi. Uyga sig'dirilmaydi. U bechora doim chiqib ketishlikni harakatida yuradi. Turmushga chiqib ketsa, chiqib ketdi, mayli, bittasiga tegib ketadi. Lekin tegmaydigan bo'lsa, turmushga chiqmaydigan bo'lsa, uyda uni sig'dirilmaydi, u keyin bir joyga chiqib ketishlikka harakat qiladi. Qarang, shunaqa zulmlarni ko'rib biz jamiyatda yashayapmiz. Shuning uchun musulmonlarning o'rtasida, insonlarni, jamiyatni, xalqni o'rtasida muammolar o'shancha. Muammolar juda ham ko'p. Bu muammolardan odamlar chiqa olmayapti. Muammolarga botib ketgan. Chiqaman deyapti, lekin chiqalmayapti. Chiqalmaydi. Chiqalmasligi davom etadi agar shariatiga amal qilmasa, diniga qaytmasa. Hamma kaffatan
Udhulu fi silmi kaffatan Alloh taolo aytgandek, to'laligicha islomga kiringlar degandek, islomga qachnik kerak, o'zini diniga qachnik kerak. Islom dini hammani o'zini haqini beradi. Hech kim hech kimga zulm qilishniga qarab turmaydi. Zulm qiladigan bo'lsa, u ta'zirini oladi. Ota farzandlariga zulm qila olmaydi. Er ayoliga zulm qila olmaydi. Ona bolalarga zulm qila olmaydi. Ota farzandlariga zulm qila olmaydi. Qo'shni atrofidagi qo'ni-qo'shniga zulm qila olmaydi. Hech kim hech kimga zulm qila olmaydi. Va bu zulmga qarab turilmaydi. Odamlarni isloh qilishlik harakatida bo'linadi doim. Odamlarni Qur'on yo'liga chaqiriladi, sunnat yo'liga chaqiriladi. Odamlarni doim isloh qilishlik yo'lida ishlanadi, tinmay ishlanadi, amr ma'ruf qilinadi, nahy munkar qilinadi. Insonlarni tuzatiladi, insonlarni to'g'irlashlik harakat qilinadi. Insonlarga Alloh taoloni tanitiladi. Nima uchun kelganligi, dunyoda nima uchun yashayotganligi, ertaga Allohning oldida hamma narsaga bu dunyoda qilgan ishlarini barchasiga hisob-kitob qilinishligi, zulm qiladigan bo'lsa uni zulmini, yomonligini ko'rishligi odamlarga aytiladi. Alloh taoloni tanitiladi. Insonlar Alloh taoloni tanigandan keyin, bu dunyoga nima uchun kelganligini bilgandan keyin, nima uchun yashayapti bu dunyoda? Bu narsalarni o'rgangandan keyin, keyin Alloh taoloning buyruqlarini qila boshlaydi. Bu masalan unga Allohga taqvo qilgan, Allohni aytganini qilgan deb kunda 100 marta aytsa ham qilmaydi. Chunki u Allohni tanimayapti. Nima uchun qiladi Alloh taoloning buyrug'ini Allohni tanimagandek? Insonlarning holati mana shu holatga tushib qoldi, Alloh musta'an. Bu holatdan chiqishligi uchun nima qilishligimiz kerak? Dinimizga qaytishligimiz kerak, shariatimizga qaytishligimiz kerak. Rasulullohning siyratlarini o'rganib, Rasulullohning yo'llariga qaytaylik. Rasululloh insonlarga qanday muomala qilishligini, ayollarga qanday muomala qilishligini, farzandlarga qanday muomala qilishligini juda ham chiroyli tarzda Rasululloh sallam bizga tushuntirib, o'rgatib berdilar. Rasulullohning ta'limotlariga, Rasulullohning ko'rsatmalariga qaytsak, biz najot topamiz. Va hayotimizni shu narsa isloq qiladi. Oilalarni, uylarni isloq qiluvchi, jamiyatni isloq qiluvchi, oilalardagi kelishmovchiliklar, janjallar, urushlar, to'palanglar, muammolar, bularni bartaraf qiluvchi narsa bu shariatimizga qaytishligimiz. Hammasi bu muammolarning barchasining sabablari shariatdan uzoqlashish. Shu to'palanglar sababli aka ukasi bilan chiqisha olmaydi, taqsimotda adolat qilinmaganligi sababli otasi pulni bo'lib berayotganda bir ish qilishgan bo'lsa, tijorat qilingan bo'lsa, shunda bo'l berayotganda adolat qilmasa, urush janjal bo'ladi. Hattoki aka-uka bir-birini urishligi mumkin, hatto o'ldirishnikacha borishligi mumkin. Hatto ota-bola bir-birini uryapti, bir-birini o'ldiryapti. Bu narsalar mana chiqyapti vaqti-vaqti bilan. Akasi ukasini o'ldirgan, pul deb turib, sherik oshna og'ayni bir-birini o'ldirgan, pul deb turib odamlar nimalarni qilmayapti, Alloh saqlasin. Shu holatga tushib qoldingiz. Bularni oldini olishnik nima bilan bo'ladi? Albatta, Alloh taoloning buyruqlarini qilishnik bilan bo'ladi. Qachonki Alloh taoloning yo'liga qaytsak, Allohning shariatiga qaytsak, inshaalloh hayotlarimiz go'zallashadi. Baxtli hayot mana shu hayot. Kim endi mayitni, vafot etgan odamni molini, qolgan joylarini o'sha nima qoldirgan bo'lsa, o'sha narsalarni taqsimotini shariatga ko'ra qilmoqchi bo'lsa, qayerda turgan bo'lsa, o'sha joyda imom bo'ladi, masjidning imomi bo'ladi, bilimlik, ilmlik yoki bir ahli ilm bo'lishligi mumkin. O'shalarga borib turib, aka-ukalar, qarindoshlar borib turib, bir odamni hakam qilib, taqsimotini qilishnik kerak. Shariatga, Allohning hukmiga rozi bo'lgan holatda, modomiki musulmonlik da'vo qilyaptimi, iymonni da'vo qilyaptimi, Allohning hukmiga rozi bo'lgan holatda taqsimotga rozi bo'lib, o'shalarni oldiga borib, taqsimot qilib berishning talab qilinadigan bo'lsa, ular chiroyli qilib bu narsani yechib beradi. Alhamdulillah, qayerda musulmon bo'lsa, o'sha joyda albatta ahli ilmlar topiladi. Bu ishlarni bajara oladigan insonlar topiladi. O'shalarga murojaat qilib turib, o'rtadagi taqsimotlarni, sherikchilik bilan bo'lgan ishlarda taqsimot bo'lsin, yoki tijorat bilan aka-ukaning o'rtasidagi ishlar, yoki mayitdan qolgan meros, yoki yana boshqa narsalar, shu narsalarda ahli ilmlarga murojaat qilinadigan bo'lsa, ahli ilmlar bu narsalarni chiroyli hal qilib beradi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni dinimizda sobit qadam qilsin, dinimizga amal qilishlikka kuch-quvvat bersin, dinimizga qaytadigan bo'lsak inshaalloh ko'p yaxshilikni topamiz. Allohu ala va alam. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.